New Way Family, نمایشتان. برمین 1975 yıl 15 iyul. Sovet İttifakı'nın iki orilli Soyuz 19 tajribe fazo kemasi parvozi. Kema fazoga ilk xalqaro parvozni amalga oshirish uchun yerdan koinot sari yo'l oldi. Soyuz Apollon qo'shma loyihasi doirasida uchirilgan fazo kemasi Amerikaning Apolloni bilan tutashuvi lozim edi. Apollonni esa Canaveral burnidan soat 22:50 da uchirilgan Saturn 1B raketa eltuvchisi olib borishi ko'zda tutilgandi. Parvozga tayyorgarlik Moskva va Xyustonda kechdi. O'sha kezlar Soyuz Apollon ekipaji a'zolari o'zaro yaqindan tanishib, bir-birlariga mehmonnavozlik ko'rsatishdi. Dam olish kunlarida oilaviy bordi-keldi qilishdi. Ekipaj a'zolari hammasidan ham hayratomuz bir holatni esdan chiqarmaydi. 1974 yili Soyuz Apollon dasturi bo'yicha so'nggi mashg'ulotlar payti kosmodromda Dick Slayton, Vance Brandt, Tom Stafford, Eugene Cern va Mitchell O'zbekistonga safar qilish istagini bildirishdi. Nima qilasizlar u yerda deb so'radik biz. Samarqandga borsak, Ulug'bek yashagan manzil makonlarni ko'rsak degandek deya javob berdi ular. Men Ulug'bekni insoniyatning favqulodda fenomeni deb bilaman. Zamonaviy astronomiyada fenomenlar kam. Tselkovskiy, Korolyov fenomeni. Tavalludidan o'limiga qadar barcha tafsilotlardan boxabar inson sifatida Yuriy Gagarinni ham alohida e'tirof etaman. Ulug'bek esa o'rta asrlar dahosi. Yaratganni nazari tushgan alloma. Vincent Cassel, Armand Asante, Bahodir Yo'ldoshev filmi. Mirzo Ulug'bek. Osmon tog'iga qo'yilgan narvon. Mordin qal'asi, Old Osiyo, 1394 yil. Sohqiron Amur Temur chuqur qayg'uda. Navqiron o'g'li Umar shayxning o'limi qalbida bitmas jarohat qoldirdi. Sohqiron farzandi Arjumandi qasosi uchun qal'ani ostin-ustun qilishga ahd qilgandi. Yengilmas qo'shin qal'aga hujum qilishga shay turgan bir pallada sovuq sukunatni suvoriyning hayqirig'i buzdi. Amur Temur choparga yuzlandi. U esa tiz cho'kkan ko'yi noma topshirdi. Maktub Amur Temurning suyukli rafiqasi Saroy Mulk xonimdan edi. Nabiram tavallud shukronasiga Mordin ahlining qonidan kechdim. O'z xalaskorlarining muborak nomini qiyomatga qadar unutmasinlar. Muhammad Tarag'ay Ulug'bek ibn Shohruh ibn Temur. Ulug'bekning qadami qutlug' kelib, butun boshli shahar ahli avf etildi. 1972 yil mart. Titan 3 raketa eltuvchisining parvozi. Pioneer 10 kosmik qurilmasi asteroidlar belbog'idan muvaffaqiyatli o'tib, Yupiterni suratga oldi. U quyosh tizimining eng olis sayyorasi sanalgan Pluton orbitasiga yetib borgan ilk fazo kemasi bo'ldi.
Pioner 10 allaqachon quyosh tizimini tark etdi. Bugun oradan yarim asr o'tib, u olis yulduzlar tomon uchmoqda. Bu insoniyatning birinchi yulduzlar aro fazo kemasidir. U yer ahlining nomasini boshqa sivilizatsiya vakillariga yetkazdi. Oltin diskka yozilgan maktubda yer sayyorasi hamda insoniyat erishgan yutuqlar haqida ma'lumotlar jamlangan. Erkak va ayollar surati, tabiat hodisalari yozildi. Turfa tillarda salomlashuv, turli davr va madaniyatlarga oid musiqa. Insoniyatning o'zga olamlarga yo'llagan nomasi zamirida nima yotibdi? Ilm-fan mo'jizalari qanday kashf etildi? Kimlar tufayli? Koinot sirlarini ochgan zakiy insonlar tufayli. Insoniyat kelajagi uchun umrini baxsh etgan allomalar. O'zidan bebaho ma'naviy meros qoldirgan zotlar tufayli. Ularning mashaqqatli mehnati tufayli bugun odamning ichki olamidan tortib olis koinotga qadar cheksiz borliq haqida qimmatli ma'lumotlarga egamiz. Bashariyat tarixidagi eng ulug' astronomlardan biri 15-chi asrda dunyo ahliga koinot sir-asrori haqida xabar berdi. Bu O'rta Osiyoning yirik hududini boshqargan Temuriylar sulolasi vakili Mirzo Ulug'bekdir. Qudratli davlat hukmdori insonlarning idroki va qalbini ilm nuri ila yoritishga intildi. Bu bilimlar esa olis kelajakda ham as qotadi. Galileo Galilei teleskopni ixtiro etishidan 150 yil avval Mirzo Ulug'bek saltanat poytaxti Samarqandda o'z davrining eng yirik astronomik asboblarini yaratdi. Ulug'bek Giparxdan keyin ilk bor shaxsiy kuzatuvlarga tayanib yulduzlar jadvalini tuzdi. Yili tartib berilgan Ulug'bek jadvalida 1018 ta yulduzning joylashuvi ko'rsatilgan. Bu insoniyat tarixida qadimgi Yunon astronomi Giparx jadvalidan keyingi ikkinchi yaxlit jadvaldir. Giparx va Ulug'bek o'rtasidagi 1600 yillik davr mobaynida dunyo yuzini ko'rgan jadvallar qadimgi Yunon olimi xulosalariga tuzatishlar kiritish orqali yaratilgan edi. Buyuk alloma vafotidan 2 asr o'tib, u tuzgan yulduzlar jadvali Yevropaga yetib keldi hamda yuksak e'tirof va e'tibor qozondi. Atoqli astronom Yan Geveli 17-chi asrda Yevropada chop ettirgan yulduzlar osmoni xaritasiga bir gravyura ilova qilingan. Ramziy suratda turli davr va mamlakatlarda yashagan buyuk astronomlarning majlisi aks etgan. Ular Ptolemey, Tycho Brahe, Riccioli, Wilhelm 4-chi, Yan Geveli va Mirzo Ulug'bek. O'sha davrda dindan o'z siyosiy maqsadi yo'lida foydalanishga uringan ayrim mutaassiblar ham bor edi. Mirzo Ulug'bek esa ilm ma'rifat deya toju taxtini xatarga qo'ydi. Zaki olim va odil hukmdorning xizmatlari bois insoniyat o'sha davr yulduzlar joylashuviga oid aniq ma'lumotlarga ega bo'ldi. Mo'g'ul bosqini ilm-fan ravnaqiga to'sqinlik qilgan. Yevropada esa ichki nizolar va o'lat balosi tarqagan bir davrda O'rta Osiyo hududida Amir Temur rahnamoligida qudratli davlat bunyod etildi. Ikki daryo oralig'i Movarounnahrda barpo etilgan saltanat poytaxti ko'hna Samarqand edi. Amir Temurning yirik g'alabasi Yevropani Sulton Boyazid tahdididan xalos etgani bois ham tarixiy ahamiyat kasb etadi. 1402 yilning 28 iyulida Amir Temur mashhur Anqara jangida Usmonliklar sultoni Yildirim Boyazid qo'shinini tor-mor etadi. Oh!
jangda Turk sultoni asir tushadi. Ushbu g'alabadan keyin Amir Temur butun kichik Osiyoni bo'ysundiradi. Boyazidning mag'lubiyati Usmonliylar davlati jadal taraqqiyotini bir necha 10 yil ortga suradi. Amir Temur zafarli yurishini yakunlab Samarqandga qaytadi. Bu mening shamshirimdir. Uni suyukli nabiram Ulug'bek Bahodirga hadya etaman. Nabiram davlatim tayanchi va suyanchi bo'lgay. Umidim shulki, u ham men kabi ushbu shamshirga munosib egalik qilgay. Men bu bebaqo dunyoda barcha maqsadlarimga erishdim. Nabiramga ham ana shunday saodat nasib etsin. Ulug'bek Sohibqironning ikkinchi o'g'li Umar shayxning vafotidan keyin dunyoga keldi. Amir Temur buni Allohning inoyati deb bildi. Zero Tangri foniy dunyoni tark etgan farzandi badaliga unga nabira bergan edi. Shu bois ham Amir Temur Ulug'bekka boshqa nabiralarga qaraganda ko'proq mehr qo'yadi. Bolaligidanoq unga alohida iltifot ko'rsatadi. Suyukli nabirasiga ismi jismiga monand bo'lsin deya Ulug'bek ismini bergan ham Sohibqironning o'zi edi. Ulug'bek har jihatdan to'kis tahsil ko'rdi. Adabiy uslublar nazariyasini puxta egalladi. Kuchli quvvai hofiza egasi bo'lgan shahzoda arab, fors tillarini mukammal o'rgandi. Turkiy she'riyatga mehr qo'ydi. Samarqandning musaffo osmonini yorqin yulduzlar aslo tark etmasin deya takrorlashni xush ko'rar edi Sohibqiron. Amir Temur olim va fuzalolar bilan uzoq suhbatlar qurar edi. Ilm fan va ijod ahliga homiylik qilgan hukmdor davrida peshqadam olimlar yetishib chiqqani ham bejiz emas. Bobosining ilm majlislarida qatnashgan shahzoda Ulug'bek esa yillar o'tib zakovati ila olamni lol qoldiradi. Amir Temur Konigilda birdaniga 6 shahzoda nabirasining to'yini o'tkazadi. Og'a-inilar kabi navqiron shahzoda Ulug'bek ham Konigilda uylanadi. Ulug'bekka rafiqa bo'lish baxti marhum amaki vachchasi Muhammad Sultonning qizi Og'a begimga nasib etadi. Malika xonlar avlodidan bo'lgani bois Mirzo Ulug'bek Ko'ragon, ya'ni xonning kuyovi unvonini oladi. Samarqandni Samarqand qilgan Go'ri Amir, Bibi xonim, Registon kabi Temuriylar sulolasi va ulardan keyingi davrlarga oid muazzam obidalardir. Ushbu muhtasham obidalar 20 asr boshlarida yashagan rus arxitektorlarining chizmalari va eski foto hujjatlar asosida tiklandi. Maqbaralar, muazzam koshonalar inson aqlini shoshiradi. Princeton universiteti. Ushbu suratdagi kabi murakkab majmuani yaratish geometriya va trigonometriya bo'yicha chuqur bilimlarni talab etadi. Paul Steinhardt, fizika professori. Ulug'bek trigonometriyani dastlabki tadqiqotchilardan biri sifatida ilk mukammal trigonometrik jadvallardan birini tuzdi. Hamda sinus, kosinus va boshqa trigonometriya amallarini izohladi. Ayni chog'da bu kabi murakkab qurilmalar xususiyatlarini ham ko'rsatib berdi.
Go'zal obidalarning o'zi shonli tarix haqida hikoya qiladi. Tadqiqotlar esa Amir Temur va uning avlodlari qurdirgan imoratlar, Parfenon ibodatxonasi, Baalbek inshootlari, ehromlar singari qadimgi Misr, Yunoniston va Rim me'moriy durdonalaridan aslo qolishmasligini ko'rsatmoqda. Betakror bezak va naqshu nigorlari bilan hatto ularni ortda qoldiradi. Umrini astronomiya rivojiga bag'ishlagan Ulug'bek 15-chi asrda dunyodagi eng yirik rasadxonaga asos soldi. Mohirlik bilan o'rnatilgan sutsi faxriy, ya'ni sextant o'ta aniq ilmiy xulosalar omili bo'ldi. Bu musulmon astronomiya ilmining yuksak cho'qqisi edi. Asrlar mobaynida Ulug'bek rasadxonasi qayerda joylashgani tarixchilar uchun jumboq bo'lib kelgan. 1908-yilda rus qadimshunosi Vasiliy Vyatkin ko'p yillik mashaqqatli izlanishlaridan keyin tarixiy hujjatlarni sinchkovlik bilan o'rganib, xarobalar orasidan rasadxona qoldig'ini topdi. Bu olamshumul kashfiyot edi. David Collection muzeyi. Ulug'bek yulduzlarni kuzatishda foydalangan usturlob bizning davrimizgacha yetib kelgan. Ushbu noyob osori atiqa Daniya poytaxti Kopengagendagi David Collection muzeyida saqlanmoqda. Buyuk Britaniya. Muzeyimizda 15-chi asrga oid ayrim nodir osori atiqalar saqlanadi. Doktor Ladan Akbarniy, Britaniya muzeyi kuratori. Xususan, Ulug'bek yashil nefrit piyolasi eng ommabop va ehtimol qimmatli eksponatlar sirasiga kiradi. Piyola Samarqandda yasalgan bo'lsa ajab emas. Ulug'bek Qoragon deya o'yib yozilgan bitik ushbu osori atiqa Ulug'bekka tegishli bo'lgani Go'ri Amir, Amir Temur maqbarasi, Samarqand. Qiziqarli jihati shundaki, Ulug'bek bobosi Amir Temurning qabri ustiga ham nefrit toshi o'rnatilgan. Bugun Samarqandga Go'ri Amir ziyoratiga borganlar uni ko'rishi mumkin. Qabr ustidagi yodgorlikda ham, piyolada ham aynan bir xil nefrit toshidan foydalanilgan. Ulug'bek nefrit bo'lagini 1425-yildagi harbiy yurish payti keltirgan. 1425-yili Mirzo Ulug'bek Mo'g'uliston yurishidan g'alaba bilan qaytadi. Jizzax yaqinidagi Ilon O'tti darasidagi qoyatoshga zafar bitigini o'yib yozdiradi. Mirzo Ulug'bek rasadxona qurilishi uchun Samarqand etagidagi tepalikni tanladi. Qurilishga ham o'zi bosh-qosh bo'ldi. Yuksak bilimdonlik ila bunyod etilgan rasadxonada falakiyotshunoslik tadqiqotlari olib borildi. Kaliforniya universiteti Berkli. Aleksey Filippenko, astrofizika professori. Mana bu bizning sayyoramiz. Yerning aylanish o'qi quyoshga nisbatan og'gan. Bu burchak 23,5 gradusni tashkil etadi. Ulug'bek bu burchakni katta aniqlikda hisoblab topgan. Bundan tashqari, yer aylanish o'qi asta-sekin 26 ming yillik davr bilan o'rnini o'zgartirib turadi. Bu hodisa olimlarga qadimdan ma'lum bo'lgan, lekin uning qiymati aniq o'lchanmagan. Ulug'bek esa og'ish burchagini juda aniq o'lchashga muvaffaq bo'lgan. Bu juda muhim natija edi. Zero vaqt o'tishi bilan yulduzlarning osmondagi joylashuv o'rni yer o'qining 26 ming yillik harakatiga mos o'zgarib turadi. Demak, ushbu harakat aniq o'rganilmas ekan, yulduzlar joylashuviga oid ma'lumotlar ham chalkashib ketadi. Ulug'bek esa yer o'qining aylanish jarayonini aniq hisoblab, yulduzlar xaritasini mukammal tuzishga muvaffaq bo'ldi. Hayratlanarli joyi shundaki, Ulug'bek ushbu ilmiy yangilikka teleskop ixtiro qilib, astronomiya fanida keng qo'llanilishidan 200 yil avval qo'l urgan edi. Bu favqulodda donishmandlik namunasidir. Bordo, Fransiya. Max Schweirer, fizika professori. Xo'sh, Ulug'bek va uning ilmiy jamoasi yer quyosh atrofida aylanishidan xabardormidi? Gap shundaki, u davrlarda odamlar quyosh yer atrofida aylanadi deb ishonar edi. Ulug'bek boshchiligidagi zaki olimlar jamoasi esa ilmiy haqiqatdan xabardor bo'lgan deb o'ylayman. Kopernikdan 100 yil avval
Giordano Bruno Rimning Campo de Fiori maydonida gulxanga tashlanishidan 150 yil muqaddam Ulug'bek yer quyosh atrofida aylanishini bilgan bo'lsa, ajab emas. Bu jihatni alohida ta'kidlayotganimning sababi bor. Chunki bu ilmdagi o'ta muhim masala sanaladi. Afsuski, Ulug'bekning Istanbuldan topilgan jadvallarida buyuk astronomning bu boradagi izlanishlari xususida aniq ma'lumotlar yo'q. Ulug'bek tuzgan jadval Ziji Sultoniy, Ziji Koregoni, Ulug'bekning falakiyot jadvali, Sultonning yangi falakiyot jadvali kabi nomlar bilan mashhur. Utrecht universiteti, Niderlandiya, Robert Gerry Van Gent, Utrecht universiteti professori. Ulug'bekning falakiyot jadvali eng so'nggi yirik yulduzlar jadvallaridan biri sanaladi. Musulmon falakiyotshunoslari avval ham bunday jadvallarni tuzganlar, ammo Ulug'bek tartib bergan jadval eng yirik jadvallardan biri bo'lgan deyish mumkin. Qolaversa, ma'lumotlar shu qadar mukammal ediki, keyinroq astronomlar undan keng foydalanishdi. Ular mohiyatan jadvalni o'z hududiga muvofiqlashtirdi, xolos. Demak, Ulug'bekning jadvali hamisha qimmatli manba bo'lgan. Yevropalik astronomlar 17. asrda ham Ulug'bek jadvalini tadqiq etishdi. Albatta, bu davrda Yevropa astronomiya ilmi boshqa o'zanda rivojlanayotgan edi. Ammo qimmatli manba deb hisoblangan risola o'sha davr ilm tili lotinchaga o'girildi. Shu tariqa Ulug'bek jadvali nafaqat musulmon falakiyoti, 17. asr Yevropa astronomiya ilmiga ham ta'sir ko'rsatdi. Côte d'Azur observatoriyasi. Франсуаза Легетулли, астроном. Ulug'bekning qo'lyozmasi Yevropaga qachon yetib keldi? Bu savol barchani qiziqtirishi tabiiy. 17. asrda Oxford universitetining sharshnosi va astronomi Jon Grivs Istanbulga safar qiladi. Olim u yerda ikki nodir qo'lyozmani sotib oladi. Bular arab allomasi Abul Fidoning jug'rofiya asari va Mirzo Ulug'bekning mashhur yulduzlar jadvali edi. Oxford universiteti 1648-yil. Yevropalik olimlar Ziji Sultoniyda bayon etilgan qimmatli ilmiy qarashlarni munosib baholagunga qadar 200 yil o'tdi. Xo'sh, Ulug'bekning ilmiy merosi Yevropaga qanday yetib keldi? Buning ham qiziqarli tarixi bor. Jean-Pierre Lumine, astrofizik. Ulug'bekning fojiali o'limidan so'ng, ali qushchining sa'yi harakati bilan Ziji Koregoni saqlab qolindi. Ulug'bek qatl etilgan paytda yulduzlar jadvali Samarqand rasadxonasida edi. Ulug'bekning shogirdi ali qushchi Istanbulga yo'l olarkan, yulduzlar jadvalining bir necha nusxasini o'zi bilan olib ketadi. Ali qushchi Hirotga, do'sti Benazir shoir Alisher Navoiyning ustozi Abdurahmon Jomiy huzuriga keladi. Alloma Istanbulga eson-omon yetib olish uchun Sulton Husayn Boyqorodan yo'l yorlig'i olishda Jomiydan yordam so'raydi. Shu tariqa 1472-yilda ko'plab noyob kitoblar ortilgan karvon Hirotni tark etadi. Ali qushchi olib ketayotgan qo'lyozmalar orasida Ulug'bekning ziji ham bor edi. Istanbul, Turkiya. Istanbulda Ali qushchi yuksak ehtirom ila kutib olinadi. Alloma tez fursatda Ayya Sofiya masjidi qoshidagi madrasa rahbari etib tayinlanadi. Ali qushchi bosh mudarris sifatida Mirzo Ulug'bek va boshqa Samarqand allomalari asarlarini ko'chirtirib keng targ'ib qiladi. Ushbu qimmatli ilmiy risolalar keyinroq G'arbiy Yevropaga yetib boradi. Ali qushchi Istanbuldagi 2 yillik hayoti davomida Ziji Koregoniydan nusxalar ko'chirtiradi. Asarni turk tiliga tarjima qiladi. Qolaversa, ko'plab shogirdlar tayyorlaydi. Ulug'bekning ilmiy qarashlari Istanbul, umuman Turkiya astronomiya maktabiga kuchli ta'sir ko'rsatdi. Ushbu bebaho merosdan Hindiston olimlari ham bahramand bo'ldi. Darhaqiqat, alloma Turkiyada astronomiya maktabining shakllanishiga beqiyos hissa qo'shdi. Ulug'bek yulduzlar jadvalining Yevropada chop etilishi ham tarixiy ahamiyat kasb etdi.
Ulug'bek komil musulmon edi. Ammo uning ilmiy faoliyatiga Samarqanddagi ayrim din peshvolari zimdan qarshilik ko'rsatar edi. Ular hukmdorga sadoqat izhor etishar, ammo soxta tabassum ortida adovat yashirin edi. Ulug'bekning ikki o'g'li bor edi. To'ng'ichi Abdulatif, kenjasi esa Abdulaziz. Shohruh Mirzoning o'limidan keyin avj olgan ichki urushlardan birida Abdulatif qahramonlik ko'rsatib, otasi Ulug'bekka g'alaba tuhfa etdi. Ammo fathnoma kenji o'g'il Abdulaziz nomidan e'lon qilinadi. Bundan esa Abdulatif qattiq ranjiydi. O'g'li mamlakatni xarob etishini sezgani bois Mirzo Ulug'bek unga qarshi choralar ko'rishga chog'lanadi. Qalbi toju taxt havasi bilan to'lgan Mirzo Abdulatif ham bu yo'lda barcha tadbirlarni ishga soladi. Ulug'bek ham, Abdulatif ham munajjimlik ilmidan voqif bo'lgani sababli har ikkisi o'z burjiga boqadi. Burjar esa ota va o'g'il bir-biriga xatar tug'dirishidan xabar beradi. Falakning gardishi bilan ota va o'g'il g'anim bo'lib qoladi. Ota o'g'lining yaramas odatlaridan istirob chekar, o'g'ilning ko'zini esa kibru havo ko'r qilgan edi. So 1449 yil 17 oktyabr. Ikki qo'shin Samarqand yaqinidagi Damashq qishlog'ida to'qnashdi. Ota o'z pushtakamaridan bo'lgan farzandining, farzand esa padari buzrukvorining qonini to'kishga shaylanadi. Bu ajdaho! Bu hech kimga ishonmaydigan bir iflos majruh! Agar sanlar menga ishonib, mana shu davrda yutmasak, hammalaringni o'z qo'lim bilan o'ldiraman! Ulug'bek dastlab Samarqandga, keyin esa Shohruxiyaga yashirinishga urinadi. Ammo xiyonatkor ayonlar darvozalarni taqa-taq yopib oladi. Kechagina qudratli hukmdor, ilm-fan rahnamosi bo'lgan zot kam sonli tarafdorlari bilan. Aniqrog'i, mag'lub qo'shinning 20-30 chog'li a'zosi bilan aro yo'lda qoladi. Abdulatif otasini Makkaga muborak haj ziyoratiga yuborishni ixtiyor etadi. Ulug'bekka Hoji Muhammad Xusrav hamrohlik qiladi. Ular shahardan endigina chiqqanlarida ortlaridan Chig'atoy urug'iga mansub chopar kelib, safar ozig'i tayyorlangunga qadar qo'shni qishloqda kutib turish haqidagi farmonni yetkazadi.
Chopar Ulug'bekning haj ziyoratini ado etishi yoshu qari barcha turku tojik tomonidan qo'llab-quvvatlanishi lozimligini ham e'lon qildi. Mirzo Ulug'bek o'g'lining kutilmagan qaroridan ranjib, bir muddat qo'shni qishloqda kutishga majbur bo'ladi. Havo sovuq edi. Ulug'bek gulxan yoqish va taom hozirlashni so'raydi. Xonimonidan ayrilgan sobiq hukmdor gulxanda qo'lini isitib o'tirarkan, ittifoqo uchqun otilib, uning oq postini etagiga tushadi. Postin lov etib yona boshlaydi. Ulug'bek beixtiyor qismatimni sen ham bilding-a deb xitob qiladi. Oktyabrda amalga oshirilgan mudhish qotillik barchani, shu jumladan Ulug'bek suyukli shogirdim deb atagan Ali Qutchini ham larzaga soladi. U taskin istab cheksiz koinotga boqadi. Samoga dur kabi sochilgan g'ujg'on yulduzlarga tikiladi. U birdan sokin tortib, beixtiyor Qur'oni Karim oyatlarini shivirlab o'qiy boshlaydi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Oyati karimalar qalbiga taskin berar. Takbir aytgani sari ruhan tetiklashar edi. Allohu akbar. Allohu akbar. Voqealarning shohidi bo'lgan muarrix Abdurazzoq Samarqandiy nadomat bilan bunday yozadi. Mirzo Abdulatif xiyla nayranglarni ishga solib, padara buzrukvorini qatl ettirdi va qiyomatga qadar tavqi la'natga qoldi. Muarrix Mirxont esa Abdulatifni o'ta takabbur, zo'ravon va shafqatsiz kimsa deya ta'riflaydi. Abdulatif keksalarga hurmat, yoshlarga shafqat ko'rsatmagani, shahzodalar va ayollar ham uning zulmidan bezor bo'lganini qayd etadi. Ushbu voqealardan 3 asr avval mashhur shoir Nizomiy Ganjaviy Husrav va Shirin dostonida Padarkush Sheruya qismati haqida yozar ekan, otasi qonini to'kkan kimsaning hukmdorligi 6 oydan oshmasligini bashorat qiladi. Davlat kengashi Abdulatifni taxtdan mahrum etish haqida qaror qabul qiladi. Padarkush shahzodaning kallasi Ulug'bek qurdirgan Registondagi madrasa peshtoqida bir necha kun osig'liq turadi. Yoshu qari, ayollar va bolalar, turli toifa odamlar Padarkushni toshbo'ron qiladi. Olamon orasida Ulug'bekning sadoqatli shogirdi Ali Qutchi ham bor edi. Mirzo Ulug'bek 38 yil taxtda o'tirdi. 38 yil ulkan mamlakatni idora etdi. Shundan 30 yilini ilmu ma'rifatga bag'ishladi. Ma'rifatparvar hukmdor goh zafar nash'asini surdi, goh qismatning alamli sinovlarini tatib ko'rdi. Yulduzlar sirlarini ochgan mutafakkir yaqinlarining xiyonat u adovatiga duch keldi. Amir Temur Samarqandda benazir inshootlar, kelajak obidalarini bunyod etdi.
Ne baxtki nabirasi Ulug'bekning orzulari ham ana shu shaharda ro'yobga chiqdi. Amir Temur asos solgan ma'rifiy makonda 15-asrda nabirasi dunyodagi eng ulug' rasadxonani barpo etdi. Toshkentda Amir Temurga o'rnatilgan yodgorlik. Sohibqironning samoga intilib turishida ramziy ma'no bor. Zero uning alloma nabirasi ko'hna yulduzlar ostida hamon o'z yulduzlar kitobi ustida izlanayotir. Ilm olish har bir muslim va muslima uchun farzdir. Mirzo Ulug'bek. Osmon toqiga qo'yilgan narvon. Rejissyor Bahodir Yo'ldoshev. Ssenariy mualliflari Bahodir Yo'ldoshev, Abror Xidirov, Shuhrat Egamberdiyev. Prodyuser Azad Jabekov. Ijrochi prodyuserlar Lola Karimova, Timur Tillayev. Tasvirchi Bahodir Yo'ldoshev. Bastakor Vladimir Afanasyev. Rollarda Vincent Cassel, Arman Asante, Francisco Ovalier, Javohir Zokirov, Ma'ruf Otajonov, Hoshim Arslonov va boshqalar. New Way Family mahsuloti. Mirzo Ulug'bek, osmon toqiga qo'yilgan narvon. Film Bayram film studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Sobir Salim. Dublyajda artistlardan Laziza Azizzoda, Hoshim Arslonov hamda Sanjar Sattorov. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Sharmetov. Ovoz operatori Dmitriy Timonin. Ovoz rejissyori Konstantin Filanov.